O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 64-chi moddasiga ko'ra, ota-onalar o'z farzandlarini voyaga yetkunlariga qadar boqish va tarbiyalashga majburdirlar. Bolalarning ushbu kafolatlangan huquqlarini ta'minlashda Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi organlari tomonidan ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Xususan, bugungi kun holatiga byuroning Toshkent shahar boshqarmasi hududiy bo'limlari ish yurituvida 37 mingdan ortiq aliment bilan bog'liq ijro hujjatlari mavjud. Navbatdagi lavhamizda mazkur ijro harakatlari bilan bog'liq ishlar haqida so'z boradi. Ma'lumotlarga ko'ra, majburiy ijro byurosi Toshkent shahar boshqarmasi bo'limlari tomonidan bugungi kunga qadar aliment undirishga oid bo'lgan 9 mingdan ortiq ijro harakatlari tamomlanib, voyaga yetmaganlar foydasiga 25 milliard so'mdan ortiq aliment pullari undirib berildi. Birgina Yunusobod tuman ijrochilari ixtiyorida 3500 ga yaqin ijro ishi mavjud. Aliment to'lovchilarining 1800 nafarga yaqini, ya'ni taxminan teng yarmi o'z ixtiyori bilan farzandlari oldidagi qonuniy majburiyatini bajarayapti. Ammo ular orasida shunday toifa kishilar ham borki, bular o'z farzandining taqdiriga umuman befarq. Bir nafar farzandim bor. Hozirgi kunda u 5 yoshga kirgan. 2019 yil alimentga berganman, alohida yashab yurganimiz uchun. 2019 yil bir berib bir bermadi aliment pulini. 20 yilda faqat 19 ni qarzini ozroq yopdi. Shu bilan ancha vaqt pul bermay kelganiga 2021 yil dekabr oyida shunga ham xodimlarga murojaat qildim. Qarzdorligini hisoblab beringlar deb. Ular 17 million qarzdorlik hisoblab berishdi va undirib berishdi. Tuman ijrochilarida mavjud bo'lgan bir hujjatda ko'rsatilishicha 5 nafar farzandini turmush o'rtog'iga tashlab ketgan fuqaro Boltayev aliment pulini to'lashni xayoliga ham keltirmaydi. Boz ustiga sudga murojaat qilib, turmush o'rtog'idan pul talab qilayotgan ekan. 2006 yil yanvarda Samarqandda to'yimiz bo'lgan. Zaksdan o'tmaganmiz. Uydagilarimiz zaksdan o'tasizlarmi desa, ular Toshkentga borgandan keyin o'tamiz deyshgan. 16 yildan beri zaksdan o'tmayaptilar, lekin yashamayotganimizga 3 yilni oshdi. Menga hujjatlarni bermaydi, farzandlarimni olib qo'ygan hammasini. Men hujjatsiz bolani bog'chaga ham qo'ya olmayapman. Alimentga beruvdim 2019 yilda. Lekin hech qanaqa pul olmaganman o'sha paytdan beri. Shu orada chet elga ketdim. O'sha payti meni alimentga berib qo'yibdi. Kelib murojaat qilsam, qaytanga men alimentga beruvdim. Nimaga meniki o'zimnikini olmasdim? Shuncha paytgacha so'raganim yo'q. Meni ular berdilar desam, bilmadim sizni qarzdor qilib chiqarib alimentga berib qo'yganlar. Ha, shuni. Lekin men sudda ishtirok etmaganman. Ayrim hollarda o'z farzandiga berishi lozim bo'lgan mablag'ni bermaslik uchun yillar davomida yashirinib yurgan fuqarolarni ham uchratish mumkin. Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudining 2010 yil 20 iyuldagi ijro varaqasiga asosan qarzdor Rumenov Sardor Farhodovichdan undiruvchi Romenova Aynora Usenovna foydasiga 1/4 qism miqdorda aliment undirish belgilangan. Hozirgi kunda qarzdorligi 10 milliondan oshiq aliment qarzdorligi. Qarzdorga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Qarzdorni topish maqsadida uni yashash manzilini aniqlash jarayonida qarzdor ushbu xonadonda yashamasligi, 2 yil oldin sotib ketganligi ma'lum bo'ldi. Boshqarmaning qidiruv shubasi hamda ichki ishlar bilan hamkorlikda qidiruv ishlari davom ettirilmoqda. Yurtimizda bolalar himoyasi qonun bilan mustahkamlangan bo'lsa-da, uni aylanib o'tishga harakat qilayotganlar ko'payib bormoqda. Masalaning yana bir jihati borki, ota-onaning farzand oldidagi majburiyati necha yuz yillik qadriyatlarimiz va dinimiz bilan ham mustahkamlab qo'yilgan.